Alaykum, qo'chqor ishqibozlari, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Xudo xohlasa, akalar, yangi kanal Jahon bozori deb ochganmiz. Xudo xohlasa, qo'llab-quvvatlab, подписка qilib tursalaring, aziz obunachilar. Eng arzon narxlarda, Xudo xohlasa, siz, aziz obunachilar uchun har xil assortimentdagi qo'chqorlarni, barra qo'zilarni, bo'g'oz qo'ylarni eng arzon narxlarda qo'yib berishga va'da beramiz. Faqat, akalar, o'zbekda o'zbek подписка qiladi. Har bitta ko'rib turgan aka-ukalarimiz, har bitta ko'rib turgan hojoni hojatlarimiz, kim bizni ko'rib turgan qat'iy nazar. Chunki kanalimiz katta emas, 3 ta 4 ta obunachisi bor xolos. Bu birinchi, ikkinchi videolarimiz, akalar. Bitta like tugmachasi shu ekranda burchakda turibdi, shuni bosib qo'ying. Kommentariyaga "omad" degan so'zni yozib, obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, akalar, obuna bo'lish yoki подписаться tugmachasi turibdi ekraningiz burchagida. Shuni bosib qo'ying. Xudo xohlasa, siz, aziz obunachilarimiz uchun imkonni boricha eng arzon narxlarda qo'yamiz. Akalar, birinchi videoyimizga mana bundaqa o'zimizni uyimizda o'tgan yilgi barra qo'zida tashlagan paytimizdagi qo'chqorlarimiz yemini yegan. Eng asosiysi, hurmatli obunachilar, aziz kuzatuvchilar, bular rejimda turgan qo'chqorlarimiz. O'zimizni rejimda turgan qo'chqorlar. Soni 7 dona, o'tgan yilgi barra qo'zi sezon mahalida tashlangan, to shu mahalgacha boqildi. Siz, aziz obunachilar uchun buni narxini juda ham arzon, qulay qo'yishga harakat qilamiz, aka. Soni 7 ta, ekitishga kelib qolgan. Bu qo'chqorlarimiz, akalar, hamma kanalda, misol uchun, bu kanalda mana shu qo'chqorlarimizni narxi, akalar, 6 million nari berdi-da. Eng arzon sotib qo'ydim degan aka ukalarimiz ham 5,5 million so'm sotyapti, akalar. Bizda anaqa emas. Xudo xohlasa, siz, aziz obunachilar uchun like bosdim, obuna bo'ldim deb turib qo'ng'iroq qilsangiz, aka, mana shu ekranda pastida telefon raqami turibdi, o'sha 47 47 telefon raqamimiz, shunga aloqaga chiqsangiz, qo'chqorlarning narxini 5 milliondan qo'yib beramiz. 5 million so'mdan bir joyga, eng asosiysi, vodiy bo'ylab доставка lar mutlaqo bepul qilib beriladi, akalar. 4 million, 4,5 million nari berida barra qo'zi sotilyapti. Bu ikki qo'chqor. Реальный narx, oldi qochdi gap yo'q. Labiz labiz telefon qilib aloqaga chiqsangiz bo'ldi. Bundan arzoni bor uka deb kommentariyaga yozsangiz, aka, yana ham arzon qilib beraman. Aka, Xudo xohlasa, o'ylab turib, kallani ishlatib turib chiqarilayotgan video съёмка miz. Go'shog'iga, kilasiga har tomonlama to'g'ri keladi. Boqing, maza qilasiz, xudo xohlasa. Like bosib qo'yish esdan chiqmasin, bizdan uzoqlashmay turing. Oldinda barra qo'zilarimiz, bo'g'oz qo'ylarimiz bor, uni ham bir qator ko'rsatishlikka harakat qilaman. Like bosib qo'ying, akalar. Akalar, barra qo'zilarimiz, urg'ochi barra qo'zi, yosh oyliklari 3 oylik, 2,5 oylik плюс минус da, holatlari yaxshi, quloqlari but-butun. Dikillab turgan свежий qo'zilar. Eng asosiysi, arada bo'yda o'zini o'zi to'yg'izib yuradi. Xudo xohlasa, aka, Jahon bozori kanali uchun maxsus video bo'lyapti. Albatta like bosib qo'ying. Har gapimda like qaytarganim sababi ko'rib ham bosishmaydi-da. O'shaning uchun siz bosib qo'ying. Ekraningiz burchakda turibdi. Подписка qilsangiz bo'ldi. Narxi, aka, buni narxini o'ta qulay qo'yamiz. 5 tasini bir joyga olaman degan aka ukalarga, oshna o'g'illarga buni narxi 2 million 800 ming so'mdan, akalar. 3 million 32, 32 yarim bo'layotgan bir paytda mana o'zimiz Jahon bozori kanali uchun maxsus bo'layotgan video, 5 ta urg'ochimiz narxi, aka, ketdi mana. 2 million 800 ming so'mdan vodiy bo'ylab доставка sini бесплатно qilib yetkazib beraman. Aka, biz olishmang, 5,5 million, 6 million, eng arzon sotdim degani ham 5 million sotilayotgan bo'g'oz qo'y narxini hozir o'ta arzon qo'yib beramiz, akalar. Hurmatli obunachilar, mana qo'yni holatini qarang. Mana, aka. Tikkadumba, sifat simpatlari, toza yirik, kashtanida, aka. Simjun, xudo xohlasa, akalar. Mana ko'ring, bular hammasi, aka, birinchi qoringa bo'g'oz. O'ngachlari. Buni qarang. Bu yerda haligi qari qartasi yo'q, hammasi birinchi qoringa bo'g'oz. 7 dona, qarang, akalar. Bu yerda bitta qo'chqori bor. Bitta sariq qo'chqor, Ha, aka. sariq qo'chqor, qolgan hammasi bo'g'oz qo'ylarimiz, xudo xohlasa. Endi buni ham qanday aytamiz bo'g'oziga? Ichida qo'chqor yurgan. Qasamxo'rlik qilib, tug'masa qo'zi beraman, uydi bu deyilmaydi, aka. Ochiqcha ko'ngil ko'targan odam olaveradi. Chunki narxini qo'zini narxida beraman, aka. Oldi qoch gap qilmayman. Agar gapim yoqsa, narx, biz qo'ygan narx ma'qul kelsa, bitta like bosib, kommentariyaga "otangga rahmat" yozib, kanalimizga albatta obuna bo'lib qo'ying. Obuna bo'lish burchakda turibdi, akalar. Obuna bo'lish yoki подписаться tugmachasi turib, shuni ustiga bosib qo'ysangiz, akalar, xudo xohlasa, biz chiqarayotgan videolar birinchilardan bo'lib boradi. Jahon bozori uchun maxsus bo'ladi. Eng arzoni, aka, 4 million 300 ming so'm. Реальный qo'ylar ko'rsating. Uchinchi joydan 5 millionga topolmaydigan qo'zi. 4 million 300 ming so'mdan beraman, akalar. Bu ham faqat vodiy bo'ylab 12 ta viloyatga доставка miz bor, kelishilgan holatda vodiy bo'ylab доставка sini mutlaqo бесплатно qilib yetkazdirib beriladi, akalar. Bir joyga olaman degan aka ukalar tez telefon qilib aloqaga chiqing. Числа ni qaytarib o'tamiz. Bugun, akalar, 30-mart, hafta kuniga, akalar, dushanba, 2026-yilda olinayotgan реальный video. Odam yig'ish uchun yoki obunachi to'plash uchun fake yoki boshqa emas. Labiz labiz. Mana joyim. Keling, ko'ring. Namangan viloyat, To'raqo'rg'on tumani, Saroy qishlog'ida, Shovvon mahallasida, yo'lni bo'yida joylashgan joyim. Labiz 4 million 300 ming so'mdan ketadi. Obunachilar telefon qilishga, aloqaga chiqishga shoshilasiz. Faqat Obuna bo'lib qo'ysangiz bo'ldi. Shu bilan qisqa videolarimiz o'z nihoyasiga yetkazamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog', omon bo'ling.